Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Ayollarda onalik instinkti boshqa har qanday instinktdan ko'ra kuchliroq bo'ladi deb bejiz aytishmagan. Va gap bu yerda bolaning yaqinlari haqida emas. Shunchaki har qanday ayol hatto begona go'dakning qiynalishiga ham jimgina qarab tura olmaydi. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Buning isboti o'laroq, Argentinada sodir bo'lgan ajoyib voqea bunga yaqqol misol bo'la oladi. Smartfon sotib olmoqchimisiz? Play Market App Store'dan bizni yuklab oling. Politsiyada faoliyat olib boradigan Celesta Ayala gazeta hamda jurnallarning bosh qahramoni mahalliy kasalxona shifokorlarini tom ma'noda karaxt qilib qo'ydi. Bir kuni u odatga ko'ra poytaxt shifoxonalarining birida navbatchilik qilayotgandi. Shu kuni shifoxonaga bir go'dakni olib kelishdi. Uning holati ancha abgor va qorni rosa ochqagan edi. Go'dak tinmay yig'lardi. Shunda asli kelib chiqishi beres odam bo'lgan politsiyachi ayol go'dakni yupatishga tushdi. Shifokorlar o'z yumushlari bilan band ekanligini ko'rgan ayol bolani unga berishlarini so'radi. Go'dakni qo'liga olgan ayol uni ochqaganligini darrov tushundi. Negaki, bola tinmay barmoqlarini og'ziga solardi. Har qanday ona buni bolanglashi aniq edi. Yosh ona hisoblangan Celesta Ayalani onalik instinkti ishlab ketdi. Shifoxona xodimlari bolaning ancha abgor holatdaligini aytishlariga qaramay, u ko'kraklari bilan uning qornini to'yg'azishga kirishdi. Mazkur voqeadan so'ng, ommaviy axborot vositalari ayol bilan jiddiy qiziqib qolishdi. Daily Mail tarqatgan xabarlarga ko'ra, go'dak xaloskori sanalgan ushbu ayol bolaning ahvoliga jimgina qarab turish o'ta og'ir bo'lganligini va uning onalik qalbi bolaning holatini ko'rib, ezilib ketganligini aytib o'tgan. Celestaning e'tirofiga ko'ra, bizning jamiyatimiz bunday holatlarga jimgina qarab turmasligi lozim va bu kabi go'daklar taqdir hukmiga tashlab qo'yilmasligi kerak. Argentina matbuotida yoritilishicha, shifoxonaga olib kelingan ushbu go'dak oilaning eng kenja vakili sanalar ekan va yolg'iz ona undan tashqari yana 6 ta bolani voyaga yetkazmoqda ekan. Ushbu oila o'ta nochorlikda kun kechirar ekan. Politsiya xodimlaridan biri uning hamkasb qilgan ishidan shunchaki hayratda ekanligini yashira olmagan va bolaga ko'kraklar bilan sut berayotgan o'z hamkasbini suratga olib uni ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirgan. Surat ostidagi izoh orqali u butun dunyoga o'z hamkasbining qanchalar fidokorona xatti-harakatini, haqiqiy rahimdilligini hamda onalik muhabbatini amalga oshirganligini tushuntirib berishga intilgan. Tez orada ushbu surat butun internet tarmog'iga yoyilib ketdi. 94 mingdan ziyod foydalanuvchilar ushbu suratni ko'rib chiqishdi va uning ostiga izoh yozib qoldirishdi. Argentinalik sohib jamol ayol mana shunday ajoyib jasorat ko'rsatishga muvaffaq bo'ldi va bu orqali qisqa muddatga bo'lsa ham onasining o'rnini bosishga harakat qildi. Celestani qo'rqmas zamonamizning haqiqiy qahramoni deyish mumkin. Bizda hozircha shular edi. Studiyada Dilshod Bedal janoboliklari. Xayr, salomat. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.